Hammaga salom. Bugun sizlar bilan Exnes'ga SMS kod, ya'ni tasdiqlash kodi kelmaganda bu muammodan qanday qutulishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, buning uchun avvalambor biz chap tomondagi yuqoridagi 3 ta chiziqchani ustiga bosamiz. Va bu yerdan pastga tushib, bu yerda settings ustiga bosib, bu yerda security settings shuni ustiga bosamiz. Ozgina kutamiz. Xo'sh, bizda oyna ochildi. Bu yerda pastdagi ikki step verification. Shu yerdan mana bu change ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda sizlarda fon, ya'ni o'sha raqamlar turadi. Raqamlarda ptichka turadi. Menda hozir Gmailda turibdi. Sababi menda Gmailga o'tkazilgan. Ya'ni bu menga tasdiqlash kodi, masalan, pul yutganimda tasdiqlash kodi menga Gmailga keladi, telefon raqamiga emas. Agar sizlarda yangi raqam bo'lsa, new phone number qilib o'zgartirishlar mumkin. Bu yerda masalan raqamlarni yozasizlar va send me a code. Agar kod kelsa, bemalol o'zgartirishlar mumkin. Lekin bu shu ko'pchilikda mana shu kod kelmagani uchun o'zgartira olmaydi, ya'ni bitta raqamda qolib ketyapti. Buni o'zgartirish uchun biz change ga bosib, pastdagi eng pastdagi I cannot access my device. Mana shuni ustiga bosib next bosamiz. Xo'p, bu yerda menda Gmailga oldindan Gmailga ulanganligi uchun bu yerda mendan ya'ni so'ramaydi verifikatsiya. Agar sizlarda oldin shu hali ham telefon raqamida turgan bo'lsa, sizlardan bu yerda verifikatsiya so'raydi. Bu yerda yuzinglarni skanner qilasizlar va bir kun ichida sizlarni tekshirib chiqib, sizlarni telefon raqamidan Gmailga o'tkazadi. Ya'ni sizlar pul yechayotganingizda o'sha keladigan tasdiqlash kodi telefon raqamingizga emas, Gmaillarga keladi va bemalol pulni yechib olasiz. Lekin bir kun mobaynida pulni yechib bo'lmaydi, ya'ni bir kun mobaynida hisobingizlar muzlatiladi, ikkinchi kundan bemalol pulni yechib savdo qilsanglar bo'ladi. Xo'p, video shundan iborat edi. O'ylaymanki foydasi tegadi. Obuna bo'lishni esdan chiqmasin.